mana rossiyada yog'ingarchilik sezoni boshlandi 3 kundan beri yomg'ir yog'ib bir yog'ib bir yog'may hozir yo'lni kengaytiryapmiz oldimiz mana ochilgan orqa tarafimiz ham shunday ochilishi kerak ekskavator yuklayapti tuproq signal beradi уже yuklab bo'ldim degan ma'noni bildiradi mana signal berdi endi xudo xohlasa mana bu yerdan botmasdan o'tib ketamiz degan umiddaman yo'l juda yomon bo'lib ketgan boshqa izdan yuraman desam u kirib ketadi shuning uchun mana shu kirgan bo'lsa ham chuqur bo'lsa ham shu izdan yurishimiz kerak xudo xohlasa oldimiz o'tdi sato'yyapti chap mashina chapga to'yyapti yo'l bunday bo'lishi kerak xudo xohlasa botmay yaxshigina o'tib ketamiz degan umiddaman mana shu izdan yurishimiz kerak chunki iz uje трамбоvka bo'lingan yuk bilan hozir agar yangi joydan yuradigan bo'lsak biz botib qolishimiz mumkin shuning uchun izdan yuramizh oldia защитникmiz tekdi ozgina zdan ham bilsak bo'ladi ozgina ozgina sa уксо qilyapti shunaqa ishimiz hozir ozgina yurib keyin yo'lga chiqamiz yan yaxshi bo'ladi hozir mana qayerga xudo xohlasa tuproq joyimizni ham ko'rsataman mana yo'lga chiqadigan joyimiz ham keldi chap tarafga harakatlanamiz xudo xohlasa mn rollarn buryapmizshu tepalikka yuramiz qarshi tarafdan mashinalar yuryapti sekin bu yoqda mashina yo'qni sekin yo'lga chiqyapmiz mana asfalt yo'lga ham chiqib oldik sekin ketyapmiz xudo deb hozir mana tuproq olib borib to'kadigan joyimizni ham ko'rsataman tuproq to'kadigan pоvоrotiga yetdik burilamiz yoriq ko'rinayotgan joy o'sha joyga olib borib biz tuprog'imizni to'kishimiz kerak